bir aniq summa chiqqan bo'lsa o'zinlarni kommentariyada mulohazanglarni yoyoki boshqa summa bo'ladigan bo'lsa boshqa summa beramiz biz misol ta mualani xuddi shu narsa demak ishlab chiqarishdan gazdan oldik yarim tayyor mahsulotga qo'yib qo'yganimizni ko'rsatamiz bu nima degani tayyor mahsulotga keltirgan holatimizda omborga boradi ya'ni yigirma o'ndan yigirma omborda qoldig'imiz bor demak buxgalteriyaga de bu narsa taqdim qilinadi ya'ni tayyor <laughs> mahsulot bo'lish jarayoni unchalik murakkab jarayon e, hisoblanmaydi buxgalteriyada o'zinglar ham shu narsani assalomu alaykum -e aziz obunachilar demak bu buxgalteriya darsimizni davom ettiramiz bugungi darsimizda de biz e, asosiy ishlab chiqarishni o'tgan darsda ko'rib o'tdik demak asosiy ishlab chiqarishdan keyin biz qanday qilib tayyor mahsulot yokita yarim tayyor mahsulotni qanday qilib olamiz uni qaysi hujjatlardan qanaqa provodkalar chiqarib olishimiz kerak buxgalter ketma ketligi bo'yicha o'tayotgan darslarimizni ketma ketligi bo'yicha qisqacha tushuntirib o'taman demak bizning asosiy buxgalteriyamiz birinchi bo'lib asosiy vositalarni hisobidan boshlandi ularni eskirishi to'g'ri hisoblanishi ularni to'g'ri jadval to'ldirilishi ular bo'yicha misol uchun nomoddiy aktivlarni qanday kirib keladi undan keyin u nomoddiy aktivlar qanaqa amortizatsiyalanadi qaysi hujjatlarda aks ettiriladi qanaqa bo'ladi keyin biz e, xomashyoni qanaqa qilib xarid qilamiz undan keyin shaxmat e, ведомости va hokazo shunga o'xshagan ketma ketlikda asosiy yo'nalishlar bo'yicha hisob kitobni amalga oshirib kelmoqdamiz bugungi darsimiz esa asosiy ishlab chiqarishdan biz qanday qilib tayyor bo'lgan mahsulotni yoki qandaydir bir nuqsonli mahsulot olib qolsak brak olib qolsak yoki bo'lmasam tayyor bo'lib omborga uni qanaqa qilib o'tkazamiz ko'rib o'tamiz o'tgan safargi e, darsimiza agar hisoblab ko'rgan bo'lsanglar bir aniq summa chiqqan bo'lsa o'zinglarni kommentariyada mulohazanlarni keltirsanglar yoki hisob kitobinglarni keltirib bersanglar man tekshirib aniq javob beraman demak bizda de, no masalan ishlab chiqarish jarayonida quyidagi holat vujudga kelgan bo'lsin hujjat asosida brak ishlab chiqarildi hujjat qildik u brakka ya'ni nimani sababida nimani asnosida u brak chiqqani misol asbob uskunani xatoligi bo'ldimi yoki inson omilini xatosi bo'ldimi ularni sekin sekin ko'rib o'taveramiz hozir asosiy e'tiborimizni nuqsonli yoki brak mahsulot ishlab chiqarish jarayonida vujudga kelgan bo'lsa nima qilamiz hujjat to'ldiriladi dalolatnoma qilinadi va shuncha miqdordagi va shuncha summali mahsulot brak bo'lganligi keltirib o'tiladi va shu dalolatnoma asosida ya'ni akt asosida ko'rsatib o'tamiz ya'ni asosiy ishlab chiqarish jarayonida ya'ni yigirma o'nda asosiy ishlab chiqarish jarayonida brak mahsulot ishlab chiqarildi demak uni qiymati misol uchun o'n million so'mlik brak chiqqan bo'lsa o'n million beramiz yoki boshqa summa bo'ladigan bo'lsa boshqa summa beramiz biz misol tariqasida bu narsani ko'rib o'tamiz demak mana ko'rib o'tdik asosiy ishlab chiqarish jarayonidan brak mahsulot chiqqanini dalolatnoma tuzildi dalolatnoma asosida bu narsani ko'rib o'tdik endi misol uchun uyda ikra yopyapmiz kech bo'lib qoldi va shu kech bo'lib qolganligi sababli bizani ikramiz e, pishmay qoldi uni gazni tagini yoqib qoldirish ya'ni yigirma deb qolib ketsa bunarsa, xoabige, uçurup, Albette, yof, oldum, olup, kamioke, mana, bu narsa xuddi go'yoki gaz yoqib turgandek bo'ladi shuni hisobiga bizani gazimizni o'chirib nima qilamiz ikrani albatta uxlagan yotishdan oldin ikrani olib xolodilnikkami yoki bir muzdakroq joyga olib qo'yamiz mana mana shu holat bu ikramiz hali pishmagan ya'ni tayyor bo'lmagan ishlab chiqarish jarayonini to'xtatdik ya'ni gazni o'chirdik qozonni yopdik olib qo'ydik u qaynamyopti demak u nima bo'ldi to'g'ri yarim tayyor mahsulotga aylandi xuddi shu narsa demak ishlab chiqarishdan gazdan oldik yarim tayyor mahsulotga qo'yib qo'yganimizni ko'rsatamiz bu nima degani bunda yigirma de o'ndan ya'ni asosiy ishlab chiqarishda misol uchun o'n besh millionlik mahsulot yarim tayyor mahsulot bo'lganini ko'rsatib o'tamiz yigirma bir o'n yarim tayyor mahsulotni o'zinglar harakat qilib ko'ringlar qanaqa bo'ladi ya'ni yarim tayyor mahsulotni biza xolodilnikdan yoki qo'yib qo'ygan joyimizdan oldikda yana qaytib gaz ustiga qo'ydik bu degani yana qaytib ishlab chiqarishga joylashtirganimizni anglatib turadi endi keyingi provodkamizda biz quyidagi narsani ko'rib o'tamiz mahsulotimizni endi qolgani misol uchun brak brakka chiqdi yani yarim tayyor mahsulot yarim tayyor mahsulotga o'tdi va qolgani bu tayyor mahsulot bo'lgan ya'ni biz shu qozon ichida qaynayotgan ikrani bonkamizga solib krishkasini yopib tayyor mahsulotga keltirgan holatimizda u omborga boradi ya'ni yigirma o'ndan yigirma sakkiz o'nga borib ya'ni bu ko'rsatib turibdi mana bundan ya'ni ishlab chiqarish qozondan bu olindida tayyor mahsulot ko'rinishiga keldi misol uchun bir e, yuz to'qson to'qqiz million desak demak mi? bir yuz to'qson to'qqiz millionlik mahsulotimizni asosiy ishlab chiqarishdan tayyor mahsulotlar omboriga ya'ni skladga bo'ldi demak e, biza de biz shu narsani e, tushunishimiz e, mumkin bizani qaysi korxona yoki qaysi tashkilot tekshirishdan qat'iy nazar bizani ko'rib turadi mana bir yuz to'qson to'qqiz millionlik omborda qoldig'imiz bor demak buxgalteriyaga bu narsa taqdim qilinadi ya'ni e, ishlab chiqarish jarayonida mas'ul xodim buxgalterga aytadi biz bir yuz to'qson to'qqiz millionlik mana buni chiqardik mana dalolatnoma asosida brak chiqardik va mana yana bitta dalolatnoma asosida hozircha ishlab chiqarishimiz to'xtadi keyingi oyga o'tganimizda mana shu şun, shuncha mahsulot yana qaytib ishlab chiqarishga boradi deb umuman olganda tayyor mahsulot bo'lish jarayoni unchalik murakkab jarayon hisoblanmaydi buxgalteriyada o'zinglar ham shu narsani yaxshi bilasizlar chunki ovqat qilgansizlar ovqat qilib ko'rgansizlar u narsani suzib ko'rgansizlar xuddi faqatgina uni kalkulyatsiyasida har bittasi hujjat taqdim qilinadi buxgalteriyaga shu asosan bitta narsani bilinglar buxgalter tashkillashtirishni esdan chiqarib qo'ymasa va u tashkil etgan narsasini muvofiqlashtirishi kerakli paytda kerakli narsani vaqtida qilib qo'ysa buxgalter bir oy davomida o'n besh kun ishlaydi o'n besh kun dam oladi rahmat agar o'zinglarni qanaqadir fikringlar yoki o'zinglarni uh, tushunmagan joyinglar bo'ladigan bo'lsa albatta kommentariyada qoldirsanglar barchasiga javob berishga ketma ketlikda harakat qilamiz rahmat salomat bo'ling